Meni rostdan ham anakonda deyishadimi? Yo'q. Shu darajada yomonmanmi? Yomon odam bo'lib tug'ilmaydi. Uni odamlar shu kuyga solishadi. Seni vazifang meni kutib olish, to'g'rimi? Nima bo'ldi, mehribonim? Nimaga kayfiyatingiz yo'q? Anularingiz bor-ku, meni kuydirishda. Topgan odamlaringiz qulib ketsin. Ko'chani o'rtasiga meni tashlab ketdi. Voy, tushuntiribroq gapiring, nima bo'ldi? Hammasini yig'dingizmi? Yo'q, bir ikkita narsalarim qoldi. Keyin olib ketarmiz. Mayli, o'zingiz bilasiz. Lekin biz ham ko'chamiz. Shunga iloji boricha hamma narsangizni tezroq olib keting. Bu yerda hech narsangiz qolmasin. Tinchlikmi, nima gap? Men senga bergan pullarimni qaytarib olish uchun keldim. Siz izlagan barcha ko'rsatuv va seriallarning to'liq qismlari endi Sevimli YouTube sahifasida. Premyeralarni birinchilardan ko'rib boring. Obuna bo'ling va qo'ng'iroqchani bosib, hech bir qismni o'tkazib yubormang. Tavba. Shu odamga o'ralashganimdan beri hamma joyimga ajin tushib ketdi-ya. Alo. Tinch qo'yasizlarmi yo'qmi? Licheniyadaman. Assalomu alaykum Nazokat opa. Va alaykum. Bir zaruriyat bilan telefon qilayotgandim. G'alatisizlar-ya. Davolanyapman. Tushunasizlarmi yo'qmi? Tushunamiz opa, tushunamiz. Sodiq Turg'unovich choy so'rayotgandilar. Shunga Voy tavba. Ha, shunda tortmani oching, to'la choy damlab bering, xohlaganlarini. men damlaganimni eshitmayaptilar, opa. Choyga o'zi nima qo'shardingiz? Nazokat damlaydigan choydan olib kel deyaptilar. Sizni nima ishingiz bor? Nima ishingiz bor? Nima qo'shishim bilan? Uni faqat men damlab bera olaman. Siz qolganlarini qiling. Sodiq Turg'unovich ertalabdan beri baqiryaptilar-da, opa. Shuni so'ragani telefon qilgandim. Tavba. Keyin oylik hisobotlayam sizda ekan. Shuni ham so'rayotgandilar. Kompyuteringiz parolni aytaverasizmi? Alo, opa, eshityapsizmi? Yo'q. Bera olmayman. O'zim borib, ochib olib beraman. Kelasizmi o'zingiz? Kasalsiz-ku? Firma uchun boraman, majburman. Baribir mensiz qo'llaringdan hech narsa kelmaydi. Xo'p, unda sizni kutamiz. Xo'p. Oy. Borish kerak. Bo'lmasam chol haqiqiy hisobotni ko'rsa, tepa sochi tikka bo'ladi. O'zgartirib qo'ygan hisobotni berishim kerak. Vau. Rosa chiroyli ekan-a? Endi xotirjam yashaymiz. Juda ham chiroyli joy ekan. Maqsadingga erishdingmi? Farhod aka, bo'ldi qiling.
Oyimni qanaqa qarab qo'yganlarini ko'rdingmi? Ichingdan nahotki hech narsa o'tmadi. Bilsangiz, buni qaytar dunyo deb qo'yishibdi. Siz tug'ilmasingizdan oldin ham Oyjon dadajonni olib chiqib ketgan ekanlar-yu. Dadajon qari onalarini tashlab chiqib ketgan ekanlar. Bunaqa safsata gaplarni kimdan eshitding? Eshitdim-da. Nozima, o'zingni oqlash uchun bunaqa har xil bahonalar o'ylab topma. Ishonmasangiz, so'rab oling. Suv odamni sal bo'lsa ham xotirjam qiladi deyshadi. Lekin hech ham tinchlana olmayapman. Yuragimdagi olov o'chmayapti. Opa, nima qilsam xafa bo'lmaysiz? O'zim ham bilmayman. Bilasanmi, mana shu yerim og'riyapti. Dori beraymi, opa? Bu og'riqni dorisi yo'q. Hozir o'ylab qarasam, haqiqatda ham qaynonamga rosa og'ir bo'lgan ekan. O'sha paytda men ham xuddi Nozimadek faqat o'zimni o'ylaganman. Bechora qaynonam. Bu xo'rlikka qanday chidagan ekan? Opa, pochcham bilan qaynonangiznikidan chiqib ketgandan keyin ko'pga bormaganlar-a? 6 oydan keyin dunyodan o'tganlar. Lekin ungacha har kuni yo'lga qaraganlar. Men ham o'shanda o'g'illarini bag'irlaridan yurib ketib noto'g'ri ish qilganman. Endi o'sha xatolarimni tovonini 25 yil o'tib to'layapman. Birovniki birovda qolib ketmas ekan. Xatolaringni kech tushunar ekansan. Afsus. Nozimim to'laydi, opa, siqilmang. Yo'q. Men bu og'riqni dushmanimga ham ravo ko'rmayman. Bolalarim qo'sha qarasin. Hech ham qarg'amayman. Men ularni faqat duo qilaman. Ana endi o'zingizga keldingiz, opa. Keling. Mumkinmi? Keling. Keling. Assalomu alaykum. Va alaykum. Salomatmisiz, do'stim? Rahmat. Sonlaringiz yaxshimi? Rahmat. Xush kelibsiz. Keldik mana. Qadamlaringizga hasonat. Rahmat. Qani, to'rga chiqing. Qani keling. Qani kelingchi. Obasi. Qani, duo qiling. O'ylagan ishlarimizning rivojini bersin. Amin. Alloh akbar. Xush ko'rdik, ha. Oldingizga xush xabar bilan keldim. Sizni qo'lingizdan kelishini yaxshi bilardim. Shogirdingizni borib tupikka tiqib keldim. U tupikdan endi chiqa olmaydi. Qolaversa 2 kun muhlat berdim. 2 kunda bunaqa pulni hech qayerdan topa olmaydi. Mana endi hamma narsadan loyihasidan ayriladi. Mana buni ish desa bo'ladi.
qarang. Bu so'raganning aybi yo'q. O'zi kuyov bilan munosabatlaringiz yaxshimi? Yo, Men unga shuncha pul berdim. Ikkita uy bergin desam dod devordi. Foydasi chiqarmishdi, undan keyin olarmishman. Judayam pishiq, ziqna. Qizimni tez-tez xafa qilib turadi. to'ppa-to'g'ri aytibdi. Foyda chiqmasdan hech kimga uy berilmaydi. Men ham boshdan aytib qo'yay. Hamma bu yerda foyda uchun yuribdi. Yong'oqni shaqir shuquriga maza qilish uchun emas. U yoshdan allaqachon o'tib ketganmiz biz. Menga uy kerak emas. Men uni faqat bo'ysundirmoqchi edim. Shunaqa demaysizmi? Mana endi hamma narsadan quruq qoladi. Loyihasidan ayriladi. Keyin ko'ramiz oyog'imga tiz cho'kkanini. Uni hali yalintiraman. Mayli. Bu yog'ini ko'ramiz nima bo'larkin. Undan keyin aytib qo'yay afzal. Judayam aqlli, uzoqni ko'zlab ish qiladigan bola. Bunga past baho berish meni nazarimda xato bo'ladi-yu. Shunaqa deb o'ylaysizmi? Chunki u meni darsimni olgan. Bu yog'ini ko'ramiz. Qaynonamni o'limida ham, Maftunani o'limida ham meni ayblashdi. Iltimos, mendan oldin o'lib qolmagin. Unda ham meni ayblashadi. Opa, unaqa gaplarni qo'ying. Yaxshisi yuring, biron joyga borib ovqatlanamiz. Tomog'imdan hech narsa o'tmayapti. Yaxshiyam borsana. Yaxshiyam onam seni tuqqan. Ham do'stimsan, ham dugonam, sirdoshim, dildoshim. Haqiqatni qo'rqmay yuzimga aytadigan oynamsan. Bugun men uchun juda ham og'ir kun. Sen bo'lmaganingda bilmadim. Nima qilardim? Opa, jigarlar shunaqa kunda yariydi. Boringga shukr. Men sizga hozir suv olib kelaman. Alo, eshitaman. Alo, pochcha yaxshimisiz? Yaxshi. Opamni mazalari bo'lmayapti. Nima bo'ldi? Tinchlikmi? Kelin bilan Farhod alohida chiqib ketganiga yuraklari yomon bo'lyapti. Qayerdasizlar hozir? Suv bo'yidamiz. Opam yoniga kelasizmi degandim. Yaxshi bo'lib qoladi. Yo'llariga keling, ovuting. Hozir siz yo'llarda bo'lmasangiz bo'lmaydi. Mayli, hozir boraman. Xo'p. Nima bo'ldi?
Mashinani chaqirdingmi? Ha, chaqirdim. Lekin qayerga boramiz? Afzalli ofisiga borib kelamiz. Manzilni bilasanmi? Ha, bilaman. Hozir borib, u yerda nima qilamiz? Hali u loyihani sotishga ko'nmagan bo'lsa, Asabiga tegib kelamiz. U bola tezroq jon berishga yordam beramiz. lekin Pekinni qo'y yig'ishtir. Borasanmi yo'qmi? Xotinlarga o'xshab chaynalasan. Boraman. Men asabimga tekkanlarni mana shunaqa qilib jonini olaman. Ha, bilaman. Men bunaqalarni qarshimda tish cho'ktirmaguncha qo'ymayman. Loyiha olib chiqib ketishi men unga hali ko'rsatib qo'yaman. Ha, kiyimingni almashtirib chiqdingmi? Kimdir keldimi, oyi? Ha. Ishxonamdagi Nodira Halilovna bilan Matlubaxon kelibdi. Tinchlikmi? Ne kelishibdi, oyi? Anakonda kelib, kechirim so'radi. Men shokka tushib qoldim, xayolimga ham keltirmagandim. O'zidan o'zi kechirim so'rab qopdimi? Vaqtida rosa ustimizdan kulishdi-yu. Rustam akamning ahvollari og'irmish. Ichkiligiga berilib ketibdilar, yolg'iz qolib ketganmishlar. Qizicha, oyi? Arzandasi qaramaydi moddasiga. Bolasi kasal bo'lgani uchun kelolmas ekan. Ajab bo'pti. Battar bo'lsin. Qizim, ichim g'alati bo'lyapti. Nima, oyijon? Rustam akaga rahmim kelyapti. Axir biz u kishidan yomonlik ko'rmadik-ku. To'g'ri, oyi. Bizga qancha yordam berdilar, ayniqsa menga. Qizim, borib xabar olib kelamizmi? Xo'p. Mayli, oyi. Nima desangiz shu? Ovuring bosildimi? Yo'q. Bosilmayapti. Xudo berganda 4 ta farzand tug'masmidim. Birini chiqarib yuborib, birini olib qolib. Shunda bunaqangi og'riqlarni his qilmasdim. Mehr berib boqqan bolamni tashlab chiqib ketishini hazm qila olmayapman. Bu dunyoda hech narsa bizniki emas. Hammasi ketadi. To'g'ri. Xafa bo'laverma. Hammasi yaxshilikka. Yur aylanamiz. Siz bilanmi? Boshqa kim bilan bo'lardi? Bir yoshlikni eslaymiz. Esingizga tushib qopman-da. Yuragimga hech narsa sig'mayapti. Yur, chalg'ib kelasan. Har doim ham senga bu gapni gapiravermayman-ku. Mayli. O'zi anchadan buyon aylanishga bormagandik. Ketdik.
Qaynotangiz o'rniga. Mana men siz bilan hamkorlik qilaman. Endi sherik bo'lamiz. G'aybulla aka, hazillashmang. Bunaqa katta pulni qayerdan olasiz? Menga 2 soat vaqt yetadi. G'aybulla aka, hozir ko'nglimga hech narsa sig'mayapti. Bunaqa hazilni ko'taradigan ahvolda emasman. Mayli. Men ketdim. Bu vaziyatdan chiqish yo'lini o'ylashim kerak. Hammasiga xotinim aybdor. Ahmoq. Kelib xotinimga ham ishonamanmi? Ichingda ilon saqlagan ekansan, Afzal. Menimcha hammasiga xotinim aybdor. Otasini yo'liqtirmaganda shu ahvolga tushmasdim. Lafsiz odam bilan uzoqqa borib bo'lmasligini bilardim. Otasi ikkovlari meni sindirishdi. Afzal boy. Sodiq Turg'unovich. Tinchlikmi, bizni yo'qlab kelibsiz? Bunaqa joylarga qadam ranjida qilmasdingiz? Dimog'ing ko'tarilib ketibdimi? Salom bermay ham qo'yibsan. Bu yaxshi emas, bilding? Bu odobsizlik bo'ladi, uka. Men hurmat qilgan odamlarga salom beraman. Ortimdan pichoq sanchadigan odamlarga emas. Ko'rnamaklar shunaqa jazolanadi. Tuzumi ichib tuzug'ini tupurganlarni holi shunaqa bo'ladi. Hech qachon aslo ko'karmaydi. Men xiyonat qilmaganman. Siz o'zingiz meni ketqizdingiz. Ayrimlarni deb nohaqlik qilgan sizsiz, men emas.
Sendan tirikmisan deb xabargani keluvdim. Nima, kimdir meni o'ldiga chiqardimi? Ha. Mazam qochibdi deb eshitdim. Ha, shamollar ship-ship etib ketdi. O'sha shamol mabodo meni qaynotam emasmi? Afzal. Yutqizganingni tan ol. Loyihani o'zingdan olganim yaxshi. Menga sotib qo'yaver. Dalollarning menga hojati yo'q. Qaynotangni uydan chiqarib yuboraman. Menga xizmat qilganing haqqi. Shuning uchun oldinga o'zim keldim. Hech qachon men yutqizmayman. Hech qachon. Mayli. Yashasak ko'ramiz. Shoshib qolmang tag'in. Meni hali vaqtim bor. Mayli. Kutaman. Bugun bo'lmasa ertaga baribir oldimga kelasan. Sizga ishonib bo'lmaydi. Har kuni har xil o'yinlar o'ynaysiz. Meni yiqitadigan odam hali tug'ilgan emas. Bilvogan, tushundingmi? Buni hali ko'ramiz. Omon bo'l. Omadingni bersin. İfloslar. Maraz. O'zicha meni sharmanda qilmoqchi bo'ldimi? Nozi. Yur do'konga chiqib kelaylik. Nimaga? Ro'zg'orlik qilib kelamiz. Ro'zg'or qilib nima qilamiz? Bu narsa pishirmaysanmi? Farhod aka, men ovqat qilmayman. Nimaga qilmaysan? Qilishi bilmayman, o'xshamaydi, bemaza chiqadi. Shunga ko'chadan tayyorini olarmiz? Nozima, men senga ko'chadan 3 mahal ovqat tashiy olmayman. Ha, nima qipti?
Yo, mayli, qara. Endi bugun yoki ertaga mayli ko'chada bu narsa olib kelarman. Lekin har kuni men senga restorandan ovqat olib kelib bera olmayman. O'zing tayyorlashni o'rganishing kerak. Qara, mana internetga kirsang ham retseptlar to'la-yu. Pulingizni qizg'onyapsizmi? Nozik tanasan tushun. Bu uyni biz ijaraga olganmiz. Har oy ijara pulini to'lashim kerak. Sen menga yordam bermasang bo'lmaydi. Dadajon, 2 xonali uyim bor, shuni beraman degandilar-yu. To'g'ri. Lekin men olganim yo'q. Chunki hozir o'zlariga pul kerak bo'lib turibdi. Ko'rding-ku, biznes shunaqa narsa, bankrot bo'lib turibdilar. Puling bo'lganda nimadir olasan. Puling yo'q bo'lganda bor narsangni sotasan. Ijaraga chiqdik deng. Shunaqa. Xo'sh, bu yerdan keyin qayerga boramiz? Bilmadim. Kinoga olib boraymi? Yaxshi kinolar kelibdi. Nima deysan? Olib boraymi? Mayli. Lekin men baribir sizni kechirim so'rashingizni kutib o'taman shekilli. Sochimga oq tushib ketmasdan kechirim so'rang. O'ylama. O'ylama. Kechir. Shunaqa so'raydimi kechirni? Boshqacha so'rash kerak. Shu ham kechirim so'rashmi? Bo'pti. Sen uchun alohida kechirim marosimi uyushtiraman. Qanaqa bo'lishini, ssenariysini o'zim aytib beraman. Alohida gulla sepilgan bo'lsin. O'zim surpriz Chiroqlar qilsam-chi. yongan bo'lsin. Sen aytib bersang, ssenariy asosida bo'ladi. Xo'p, kutaman lekin. Bo'ldi. Zo'r qilib basenlarda hazil. Shoshma. O'zlari ochsin. Oyi, uyda dadamdan boshqa hech kim yo'q-ku? Qizi kelgan bo'lsa-chi? Kim? Kim? Dadajon! Bu nima qilganingiz, dada? O'tiring. Zulfiya. Ha? O'tiring, menman Zulfiya. O'tiring, dada. Rustam aka. Bu nima o'tirish? Unaqa ichadigan odatingiz yo'q edi-ku?
Ko'rdingmi? Afzallar rangi dokadek oqarib ketdi. Chunki uni pichoqsiz so'ydik. Ha, men raqibga bunaqa zarba berishni bilmas ekanman. Bokschilar bor-ku. Ular ham xuddi shunday taktikani qo'llaydi. Boshda qo'rqib turib, duxini olib qo'yadi. Keyin yutadi. Bundan keyin raqib tomon qo'rqdimi? Demak, yutqizdi. Ha. Shuni bildimki, sizdan juda ko'p narsani o'rganyapman. Sizga rahmat. Kiring. Assalomu alaykum. Nazokat bonu. Bu yerda nima qilyapsiz? Sizni bitta o'zingizni bu vaziyatda tashlab keta olmadim. O'shanga tez yetib keldim. Nega kelding? Oyim aytdilar, shunga keldim. Oyim? Meni onam o'lganlar. Tushimga kirdilar. Rustamni kechir. Uyga qaytib bor dedilar. Oyim men uchun sendan kechirim so'radilarmi? Ha. Meniyam har kuni tushimga kiradilar. Zulfiyani olib ket deydilar. Zulfiya kelmaydi. U mendan xafa bo'lgan deyman. Meni kechirmaydi, oyi. Desam ham yo'q. Bolam, sen bor deydilar. Lekin men har safar borib umidsiz qaytib kelishni istamayman. Shuning uchun alangizni aroqdan olayotgan ekansiz. Bu meni dardlarimni unuttiradi. Meni hamma tashlab ketdi. Onam, sen, qizlarim ham. Bir o'zim qoldim. Kimga kerakman? Hech kimga.
hech kimga kerak emasmi? Rustam aka unaqa demang. Siz bizga keraksiz. Nima? Meni kechirdinglarmi? To'g'ri. Aybdorman. Sizlarni vaqtida qadrlay olmadim. Men aybimni tan olaman. Boshqa xafa qilmayman. So'z beraman. Ikkovingni ham, seni ham hech ham yig'latmayman. Ko'zlaringdan yosh oqizmayman. Kechiramizmi? Kechiraylik, oyi. Dadam yaxshi odamlar-ku. Menga qancha yordam berganlar. Dadajonim o'zimmi? Oyi. Kechira qolaylik. Yaxshi kino ekan, menga yoqdi. Yoqdimi? Senga yoqishini bilardim. Shuning uchun olib keldim. Endi tez-tez kinoga tushib turaylik. Mayli. Ikkalamiz qoldik. Endi bemalol chiqaveramiz. Muammoyimiz yo'q. Lekin sen ham biror nima bilan chalg'ishing kerak. Dizaynerlik kursida o'qimoqchiman. Ayollarga har xil dekor narsalarni yasashni o'rgatmoqchiman. O'qi? O'zi shuni o'ylab yurgandim. Ham asablaring tinchlanadi. Yomon xayollardan uzoqlashasan. Shuncha ishim turib, sen bilan bemalol yurishimga qara. Yurasiz-da? O'zi anchadan buyon endi aylanishga olib chiqyapsiz. Lekin aytib qo'ying. Men sizni hali kechirganim yo'q. Obbo, boshlandi yana. Shu fe'ling hech qolmas ekanda. Qon bilan kirgan jon bilan chiqadi. Men aytgan marosimni uyushtirasiz. Undan keyin ko'nglim tinchiydi. Poyil. Barakalla senga. Ish qilib mana shu oqibatimizga ko'z tegmasin-da.
Marhamat. Qolganini yana hal qilamiz. Shuncha pulni qayerdan oldingiz? O'zbekda maqol bor. Uzumini yegin-u, bog'ini so'rama. Zo'r bitta g'oya bor. Qana xursandqichi. Xullas, agar pul tejash kerak bo'lsa, Xo'sh, bir kun meni oyimni uyida, bir kun siz oyingiznikida ovqatlanib kelamiz. bu hisobotlar negadir aniq emas-ku. Men qo'limdan keladigan hamma ishni qildim. O'zimnikilar meni shu ahvolga solishdi. Og'riqlik joyingizga. O'zizni yaqinlari uradi. Begona emas. Sodiq Turg'unovich, zavodga bormoqchi edingiz? Ha, esimdan chiqib qolibdi. Oylik vaqtida berilyapti-ku. Oyliklar vaqtida berilgani yo'q. Mana shu ishchilar qoldi, xo'jayin. Men sizdan javob kutyapman. Bularni maosh kesilgandan nimaga men xabarim yo'q?